Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Uzr aytaman, chunki menga hacker nimalar davom etyapti. Agarda ovozim eshitilmayotgan bo'lsa like bosmanglar. Ovozim eshitilsagina like bosinglar. Agar demak like bosmasalaring men ovozim eshitilmayapti deb hisoblayman. Qisqasi, gap shundaki, axborot manipulyatsiya qilish ikkita urvinda olib boriladi. Bittasi axborot texnologiyalari urvinda. Hatto xuddi menga hakerlar hujumi sizlarga aytayapman yoki bo'lmasa meni chiqishlarimni blokirovat qilishi. Ikkinchisi, agar ovozim eshitilayotgan bo'lsa iltimos, hozir kim ko'rayotgan bo'lsa like bosinglar. Ikkinchisi, rahmat. Ikkinchisi bu psixologik urvinda. Ya'ni men bu ikkalasi birga bo'ladi doim. Men bekorga Kusherbayevni misol keltirmadim. Menga farqi yo'q. Kusherbayevmi, hali go'sht ko'p yeydi deganimi yo do'stmi, farqi yo'q. Bular faqat personajlar. Men ochib bermoqchiman mohiyatda axborot urushi qanday olib boriladi. Men hozir psixologik urushda qanaqa olib boriladi. Axborot darajasida ko'rsatdim sizlarga. Qanaqa qilishyapti, manipulyatsiya qilyapti. Ya'ni blokirovat qilyapti o'sha Kusherbayevni Alloh qulufni ochib tashlashni boshlashim bilan sразу to'xtatishdi. Chunki ular uchun kerak bu narsa. Tushunyapsizmi gap qayerda? Hamma joyda u o'sha ishlarini hamma joyda olib chiqyapti. Blokirovka qilishmaydi, turaveradi 5-6 tasi ham. Men o'sha narsani ochib tashlaganim uchun uni blokirovka qilib qo'ydim. Aslida xalq qarshi bo'lish kerak. Sen nima deyapsan Kusherbayevga qarshi, Alloh qulufga qarshi deyish. Yo'q. Axborot qo'yayotganlar menga qarshi, chunki u yolg'onda o'zi aslida. Endi davay psixologik darajadagini kurashni men sizlarga tushuntirib o'tay. Gulnora Karimova, hammalaring yaxshi bilasizlar. Nima uchun Gulnora Karimovani misol keltiryapman? Chunki hamma biladi, uning boshqa odamlar bilmagan misolni keltirsam tushunarli bo'lmaydi. Chunki meni maqsadim biron kishiga yoki biron hodisani mohiyat emas, aynan o'sha nimani fundamental asoslarini ko'rsatish, fundamental nimasini sababini. Demak, o'sha Gulnora Karimovani o'g'ri deb e'lon qilingandan keyin, u xalq o'g'risi sifatida e'lon qilingandan keyin hamma xalqni molini o'g'irlagan bo'lsa, siz xalqni vakili bo'lsangiz, demak, sizni o'g'riyingiz. O'g'riga qanaqa munosabatda bo'lsa, shunaqa munosabatda. O'sha paytda apros qilsa 100%, 99% emas, 100% xalq Gulnora Karimovaga negativ atsinka berardi. Endi bitta hodisa yuz berdi-da, Yulduz Usmonova, xalq artisti, unga qarshi chiqish qildi. Qarang-da, uni o'g'ri deb atadi, boshqa deb atadi. Xalq birdaniga o'zgardi. Nima uchun? O'ylanglar. Chunki inson ruhiyati shunaqaki, u iloji boricha fundamental asosda o'ylashga harakat qiladi hamma narsani. Masalan, o'g'rilik, to'g'rilik, korrupsiya bu bitta hodisa. Unga nisbatan fundamentalroq narsa nima? Do'stlik, xiyonat. Mana ko'rdingizmi? Yulduz Usmonova do'stlikka xiyonat qildi. Risk odamlarni nimasi, ustanovkasi o'g'ri to'g'ri urvinidan unga nisbatan fundamental bo'lgan, unga nisbatan fundamental asosga ega bo'lgan do'stlik va sodiqlik, xiyonat darajasiga o'tdi. Psixologik darajada-da va risk yulduziga tanqid bilan qaradi. O'sha paytda apros qilsa Gulnora Karimova haqida g'idetda bir 70%ga tushib qolgan bo'lar edi. Endi buni hech kim qilmaydi-da, bizda psixologlar yo'q deyapman-ku. Bizda umuman olimlar yo'q. Ochiq-ochiq aytaman. Olimlar yo'q. Hammasi sizlar ko'rgan akademiklar chiqmaydi-ya. Menga o'xshab chiqsin, bir degan ishini ko'rsatsin. Qilmaydi, chunki ular propagandistlar, tarixchilar ham propagandistlar, televideniyada nima qilib haligi o'qituvchi aytdi, kolumn ochgan, uni uf, men nimani ko'rganman. O'sha kolumnni o'zining yon daftarchasini, arxivlarni u ochmagan, izyutlarga ochgan. Ha, yevropalikka ochgan. Yo, siz yevropalik emassiz. Ana kecha bittasi aytyapti. Blog'on, ana adabiyot uzda. Nima so'zi? Xudo so'zi bu nima turkiy emas, bu forsiy bir narsalar deyapti. Men hatto arab tilida deb siz shu paytgacha aytib yurgan ot ko'plik tushunchasi arabcha emasligini, nemischalar, inglizcha hammasi turkiy ekanligini ko'rsatyapman. U hali videolarni ko'rmasdan turib, blog'on dedi. Bilmas voy, o'qi dedim. Endi shunaqa deyishga to'g'ri keladi-da. Hammasi bilan ana qila olmaysiz. Odamda nerv nimalari bor-ku. Qisqasi,
50 yıllık yubileyi bugün, 93. yılda nemanık İslam Karimov bilen uçuruşkamız biz Navoiy. Eğer ağzımı işletken olsa like bas turuyla ben bilip kalışım gerek de aksi halde ben tutatışım gerek. İslam Karimov'la biz uçuruşkamız nemanı yubileyiydi. Demek ağzımı işletme yaptı, hiç kime like basma yaptı demek. Şunarlı. Bas demek işli yaptı. Rahmat. Maşına kutruyla kıyın narsa maske. Men bilişim gereği de. Men sizler üçün kıl yapmam. Özüm üçün emas. 50 yıllığı. Men Sovet parçalangan Leningrad'daki nema oşa peyde Leningrad deyler. San Petersburg. Hazır. Fizika teknik institüde işlerdim şu valoda. Müjusva'da prarıdım. Prospekt Tareza degen joyda. Kim parçalangan kep kaldım. Elektronik institüde işle yapan Toshkentda yubileyi oldu. 50 yıllık yubileyi. 93 yıl noyabrda. Sanoqli odamlar elektronika institutidan o'sha yubileyga qatnashgan meni ilmiy rahbarim bilan men ham bordik, birga bordik, 3 ta 4 ta odam bordi institutda. 6-chi qatorda o'tirganman, Alisher Navoiy o'sha Sundondagi nimada Karimov kech qolib keldi, 10-15 minut kech qolib keldi Karimov. Juda ham qiziq hodisada bu yerda hozir. Ranglari sarg'ayib ketgan, uxlamagan. Birinchi gapni boshladi. Nimani bizni vatanimizda, bizni yurtimizda olimlari, gullar, nimalari, eng ziyolilar men sizlarga suyanaman. Sizlardan maslahat so'rayman dedi-da bo'lgan voqeani aytib berdi. Chunki o'sha paytda hamma o'zini pulini chiqarib bo'lgan edi atrofdagi respublikalar o'zini pulini chiqarib bo'lgan edi. Biz Rossiyaga ishonib, Rossiya biz birga pul ishlab chiqaramiz deb biz pulimizni almashtirganmaganmiz. Hamma tashqaridagi uje o'tmaydigan qog'ozga aylangan pullar biz respublikaga kelib, hamma tovarlar chiqib ketgan edi. Boshida juda katta xato qilgan. Odamni qashshoq qilib qo'ygan, xalqni, davlatni qashshoq qilib qo'ygan birinchi hodisa. Siyosiy, iqtisodiy xato. Nima Rossiya bizga shunaqa uslub yo'q qo'ydi. Sizlarda iqtisodiy ahvol bunaqa, bizda bunaqa 3 ga 1 qilib nima qilamiz, shartlashamiz biz. Albatta buni neprimyemlimi andaq qo'ydi, uslub yo'q qo'ydi degan. Bu aniq edi bu, aniq edi. Nahotki yonidagilar bilmagan shuni. O'sha sovet davrida eslangda bo'lsa 100 so'mlik, 100 rubliklar hech qachon o'zbek xalqi ko'rmagan u pullarni. Qorovullarga ham 100 rubl berishgan o'sha paytlarda hali sir parchalanmasdan turib. O'sha pul birdaniga ishlamay qoldi. Odamlar bankda ham almashtirilmay qoldi. O'sha hali sir parchalanmay turib, sil yoki endi parchalanganda Rossiyaning gazetalarida chiqdi. Biz inflyatsiyani tashqi respublikalarga chiqarish uchun qilganmiz deb turib, o'zini ekonomistlari bu narsani tan olgandi. Nahotki shu narsani ko'rib turib, og'zi kuygan yana og'zi kuyadi. Menda ikkita savol bo'ldi o'shanda. Yo Karimi bu narsani bilib turib, o'sha Rossiyaning liderlari bilan kelib turib, o'zini xalqini nochor qilib hamma chunki narsalar chiqib ketdi-da bir ish qilgan yoki bo'lmasa haqiqatda aldangan. Ikkala holatda ham uni oqlab bo'lmaydi. Davlat rahbari o'zi uchun aldanmayapti, butun xalq uchun aldanyapti. O'shanda Kavkazlardan kelib hamma narsalarni olib ketgan, Tojikistondan atrofdan kelib, hali hech narsaga o'tmaydigan pullar bizga to'planib, narsa tovar va moddiy boyliklarimiz chiqib ketgan. Biz startni ham xato boshlaganmiz. Vaholanki hali ham to'g'ri strategiya yo'q o'rtoqlar. Na Mirziyoyevda, na uni oldingi Karimovda, na Allaqulovda, na u deputatlar, ular melki nimalar bilan odamlar chalg'ajish, Shayxuddinlar, ular rejissyorlar. Men endi birontasining shaxsiga emas, bu narsani ochib berish uchun aytyapman-da. Ular faqat o'zini 100 mingta nima qilaveradi, kichkina anaqalarni odamlar band qiladi. Agar har bitta qashshoq oilani yoki har bitta nimani urushgan oilani ko'rsatadigan bo'lsa, hamma millionlab odamlar uyga kirishi kerak. Odamlar yana million yil uni kutish kerak. Qachon to'g'ri axborot strategiyani ko'ramiz deb. Menga o'xshagan tahlilchilarni, to'g'ri axborot beradiganlarni, to'g'ri yo'naltiradiganlarni chiqarmaydi. Chunki boshqaruvchilar tashqarida, men sizlarga aniq aytayapman. Korrupsionerlar bu bilan band emas. Korrupsionerlarning birinchi avlodi esingi bo'yicha nimani chiqarmadi? Men yozdim-ku, haligi nimaga qullik va qashshoqlikka mahkum etilgan xalqlar ularni aqlsizligi yoki dangasi bo'lganidan emas, korrupsionerlar shuni xohlagandan deb turib qilgan o'sha tekstimni chiqarmadi xalq. Xalq fikrida ham chiqarmadi, boshqada ham. Bu yerda hammasi savol, birontasiga hattoki xalqlar dedim, bizniki ham demadim. Biz ham o'shalarning birimizmi dedim.
Çünkü adamlar gözünü açıp koyardı, o ilişki hareket kılardı. O Allah kulu falan işlerseni ne bakmaydı, adamların fikrini açmaydı. Kuşar bay, kuşar bay falan, ana ne mi yem, ata ne mi dost falan, hadi ki göşüydü. Bula hammasi epizodlar ve senaryo, bana lübez rejissör, senarist, hatta aktörlerden soranlar, yaxshi syujet bo'lish uchun qora botir bo'lish kerak, qahramon bo'lish kerak, Kusherbayev o'xshagan, unga qarshi qora kuchlar bo'lish kerak. Axborot manipulyatsiyasining maqsadi, korrupsionerlarning o'zi, ya'ni axborotni o'sha zakazchilarning o'zini xulosasini xalq meni xulosam deb qabul qilish kerak. Mana gap qayerda, tushunarlimi? Gap ularning xulosasini siz meni xulosam deb qabul qilishingizga nima qiladi? O, bu elbette bu yaxshi, buna Karimov davrida Andijonda otuvlar bo'ldi, çünkü boshqaruv qo'rqitish yoki manipulyatsiya orqali bo'ladi, misol uchun da. Amerika'da ham korrupsiya, Amerika'da ham manipulyatsiya qilinadi, lekin biz bilan bularni solishtirib bo'lmaydi. Bular agar ozgina ochiq qolsin, hech narsa to'xtata olmaydi. O'shaning uchun haftasiga 1000 dollar olib ishlamasa ham beryapti. Bizda unaqa emas. Bizda bu narsani tutib bo'lmaydi. Keyin bizni o'sha korrupsionerlar orzu qiladi, o'sha Hindistondagiga o'xshagan andaqa haligi nimalar bo'lsin, har xil nimalar, nima deydi, sotsial uvrivinlar bo'lsin, haligi nima eng pastdagilar tepadagini hatto orzu ham qilmaydi-da, tushunarlimi? O'shaning uchun kino, hammasi kinolarni ko'rsalaring, boy qambog'ol birdaniga qambog'ol qandaydir baxt ochilib ketgan. Bu birdan o'zi uyg'onadi, kino tugagandan keyin hayotiga qaytaveradi. Bizda ham hozir shunaqa, kinolarni ko'ringlar hammasini. O'shaning uchun bu siyosiy show biznes allaqachon boshlangan. O'sha Karimov birinchi marta o'sha o'zini kasal qilib e'lon qilib, o'lishdan 3-4 yil oldin. Keyin hamma ozodligu, ana nimadagi Turkiyadagi oppozitsioner va hammasi yozib, yozmagan oppozitsiya saytlari qolmadi. Birdaniga Putin bilan chiqib turib, hammasini sharmanda qilib o'zgizdi. Uju buni ta'mini bilib qoldi-da, axborot manipulyatsiyasi yaxshiroq ekan axborotni bo'g'ishdan ko'ra. Hozir juda ham uspeshnikni qilyapti o'sha nimalar, Shamayeva, Shahuddinova nimalar. O'zlarini qo'yadi. Men o'sha xalqlar deb umumiy aytgan so'zimda bironta nima yo'q. Hozir men sizlarga o'qib berishim ham mumkin. O'sha bu aynan o'sha chiqarmagan saytlar, katta-katta saytlar o'qinglar. Qayerda menga aytinglar, mana shu yerda birontasini haqorat qiladi yoki bo'lmasam konstitutsiyaga qarshi. Men aytayapman, qashshoqlik va qullikka mahkum etilgan xalqlar ularning aqlsiz yoki dangasaligidan emas, korrupsiya istaganidan shunday bo'ladi. Bizlar ham shunday xalqlarning bayroqdorimizmi? Savol beryapman. Hatto biz demayapman, lekin men apros qildim. Hamma aytdi korrupsiya hamma sohada dedi. Men asossiz bitta gapni gapirmayman. Men aytishim mumkin, biz ham o'shani bayroqdorimiz. Chunki xalq 100% korrupsiya dedi. O'shanda ham aytmadim, juda ham осторожныйman. Nima shuni shundayligini o'ylab ko'ring. Mamlakatlarning taraqqiyot darajasi ularning yerosti, yerusti moddiy boyliklariga emas, asosan intellektual nomoddiy boyliklariga bog'liq. Ya'ni ulardagi fuqarolarning bilimligi va bilimga bo'lgan munosabatiga bog'liq. Bilimlilar ko'p to'plangan mamlakat qudratli bo'ladi. Hech qanaqa spor yo'q bu yerda. Buni tarix ko'rsatyapti. Endi qarang. Ming afsuski, korrupsionerlar boshqaradigan mamlakatlarda boshqaruvchilar xalqning bilimli bo'lishiga qarshi. Korrupsionerlar boshqaradigan mamlakat. Hali men O'zbekiston yoki Qozog'iston deb bironta respublikani aytmayapman. Chunki ular bilimlilardan qo'rqishardi va shu tufayligina, faqat shu tufayligina yurt qashshoq, o'zlari esa badavlat bo'ladi. Hamma korrupsionerlar davlatlarni ko'rsa, xuddi shu kartina. Men prinsipial mohiyatini ko'rsatyapman, fundamental mohiyatini ko'rsatyapman, nimani, muammoni. Qaranglar-da. Shu tufayligina qashshoq, o'zlari esa badavlat bo'ladi. Yana korrupsionerlar xalq ularga nafrat ko'zi bilan qaramasin deb hammani poraxo'r va axloqsiz bo'lishini istaydi. Tushunasizmi? Faroqsiz dinga qarshi kurashadi, haligi boshqa odamlar prostitutka bo'lishini xohlaydi, ochiqdan-ochiq. Qarangda, Alloh istaydi, xizmatchilarning maoshini ataylab kam qilib belgilashadiki, maoshning tirikchilikka yetmasligi xizmatchilarning poraxo'r bo'lishiga majburlasin. O'sha kichkina hokimchilar hammasi xizmatchilar. Universitet, institutlar ham nima xizmatchilar. O'shlar pul oyligi yetmaganidan poraxo'r bo'lishga majbur bo'ladi. Shuni yaxshi bilan. Agar ko'rinayotgan bo'lsa, bosinglar yana nima? Like bosinglar, men bilib turishim kerak. Eshitilayotgan bo'lsa, iltimos. Yo, eshitilmayaptimi? Eshitilmayapti shekilli, ha? Eshitilmayaptimi? Like bosinglar.
tushunarli eshitilmay qoldi. Nima qilamiz? To'xtatamizmi? Mal davom ettiraveray, lekin bilmadim nima qilishni ham hayronman. İltimos, iltimos. Demak, like bosildi. Demak, men davom etaman. Xizmatchilarning maoshini ataylab kam qilib belgilashadiki, bu bor narsa. Uni maoshi yetmasligi uni poraxor bo'lishga majburlasin. U xotini uyda menga bolangizga mana ovqat olib keling, buni go'sht yo'q, non yo'q, tuxum yo'q, bir narsa desa, puli yo'q cho'ntagida. Bittasi pora taklif qilib tursa, oladida keyin. Ko'rdingizmi gap qayerda? Hatto o'qituvchilar ham poraxor. O'shaning uchun bu ataylab qilingan narsa. Ya'ni agar o'qituvchilarni, xizmatchilarni, chinovniklarni oyligi normal bo'lsa, ular pora olishga majbur bo'lmaydi. Ko'rdingizmi gap qayerda? Ha, axborot kanallarida TV orqali ma'naviyatni emas, moddiylikni, boylarni ko'rsatadi, qasrlarni ko'rsatadi, brendli mashinalarni ko'rsatadi qizlar. Ko'ryapsizmi qanaqa? Ma'naviyat emas, moddiylik, moddiylikni, olimlarni emas, yulduzlarni. Hozir menikini qaytaryapti-ku, ko'rsatmayapti-ku. Mana shu oddiy, mana shu so'zimni qo'yishmayapti. Olimlardan yulduzlarni targ'ib etilishi xalqni ularni birlashtiruvchi dini va umumiy insoniy qadriyatlardan uzoqlashtiradi. Tushunarlimi? Bunday xalq alohida mayda tashvishlarni orqasidan yugurib dunyoda nima bo'layotganligini bilmaydi. Hozir men aytgan narsalar ko'pchilikka hali yetib olgan yo'q. Aynan ana shunday sharoitda korrupsionerlar o'zlarini xavfsiz sezadi va gullab yashnayveradi. Xalq esa chaqaga sotiladigan, xalq parvarlarini sotadigan bo'ladi. Mana hozir trollar arzimaganiga bilib turibdi, men ularni ham farzandi kelajagi uchun qilyapman, lekin menga qarshi chiqishga majbur bo'lyapti chunki chaqaga sotiladigan bo'lib bo'lganda xalq. Bo'ladi. Savolga javob beraylik. Biz buni loqal o'ylab ko'rganmizmi? Menimcha yo'q. Chunki na siz ishongan PRchi deputatlar, o'sha Kusherbayevlar, na siz ishongan muxolifat, na o'sha Allaquloflar bu haqda gapirmaydi. Tushunarlimi? Aslida ular o'sha korrupsionerlar buyurtmasi asosida xalqni chalg'itish uchun rol ijro etishadi xolos. Reallik va faktlarga tik qarang va javob bering. Biz shunga loyiqmizmi? Bolalarimiz kelajagining o'g'irlashini tomoshabinlik bo'lib qolaveramizmi, deyapman. Birinchi pokoleniya korrupsionerlar haqqali qo'rqardi xalqdan. Ya'ni o'g'irlaganini bilardi boshqa. Endi uni farzandlari, uni nevaralari uje chiqyapti-da tepaga. Ular uje prezreniya bilan boshlab qaraydi xalqqa. Nafrat bilan qaraydi. Bu garbijga qaragandek qaraydi. Biz o'shani yo'qotishimiz kerak. Mana juhudlardan nima olaylik, ko'raylik. Ular birlashadi. Dunyoni qayerda bo'lsa bir-birini qo'llaydi. Biz atkas. Bizda xalqimiz turkiylar har doim bir-birini qo'llagan, tushunarlimi? U Bayezid bilan nimani urushi, Amir Temurni urushi, Ali Qadagi g'ibatchi yozuvchimi? Yozuv emas, u tarixchilar propagandasi, ishonmanglar. Amerikani talashi bo'lgan. Nimaga Bayezidga aytgan? Bo'ldi endi, nimangni qaytar endi, ishtahangni kamaytir, uje sharqiy nimasidan uje bosib boryapti-da u g'arbiy mana Chukotka tomonidan biz doim borganmiz. Biz turkiylar yeri hisoblanadi. O'shaning uchun 3 ta qit'ani nimasi bor. Bayezidni ishtahasi ochilib ketganini bu nimalar izuitlar ataylab qayragan Amir Temurga. Amir Temurni juda yaxshi o'rgangan. Ko'ringlar, necha bob 30-40 necha bob Amir Temur haqida kitoblar yozilgan Yevropada. Amir Temurni nima desa qilgan, Amir Temurni dunyoni haqqoni deb ular bilishgan. Va uni sendan boshqa nima chiqyapti, sendan ham zo'ri chiqyapti Bayezid. Amerikani o'sha egallab bo'ldi deb qayerga to'xtasiz? Ko'rdingizmi gap qayerda? Mayli, bu haqda yana gaplashamiz. Meni uje atakalar to'xtamayapti. Mana mashu o'qigan tekstimda bironta joyda bir o'qinglar o'zi. Birontasiga qarshi hattoki aniq bitta mamlakat haqida ham yozilmaganda, lekin shuni xalq fikri ham chiqarmadi, boshqa nimalar ham chiqarmadi. Ko'rdingizmi? O'sha Shayxuddinlar. Ular melki narsalar qilishim kerakda men. Hattoki Mirziyoyev so'kvorsam ham chiqaradi. Chunki u odamlar xalqni ko'zini ochmaydi, o'shnaqalar ham turibdi-da u yerda. Tushundingizmi gap qayerda? Shundaymi? Haligi 30-yillar nimada ruslar kelganda haligi bizni yozuvchilarga nimalarga aytgan? Xoraz urushtirish haqida yozinglar degan, xalqni ko'zini ochadigan narsalar haqida yozib qo'ymanglar degan. Xuddi o'shanday bizni axborot manipulyatsiya qilayotganlar o'zbeklar emas. Buni yaxshilab nima qilinglar?
Ular PR qilaveradi, bitta nima realchani bilmayman, u qancha unga tushgan fondiga biz hisoblamaymiz, bittani qani qilib qo'yib turib, bitta haligi nogironni bir narsalar qildirib qo'yib. Unaqa uyalinglar, unaqa qilmaydi, dunyoda unaqa qilmaydi. Narsasini berib turib, uni videoga chiqarib, rahmat aytirib, bo'lmagan narsa. Davlat qilish kerak bu narsani. Davlat yetarli mablag' bor. Kerak emas, biz zormasmiz. Shahidiniyaga, Shamayevalarga, agar o'sha yonidan qilayotgan bo'lsa. U bilaman, u nimalarda bitta deputat tanqid qildi, Dima Qayumni deb. Dima Qayum ham proyekt u ham. Chunki u haligi faqat hamma o'qimishli deputatlardan ssenariy yasalmaydi, kinoda ham. Qishloq bo'ladi, qishloqlar bo'ladi, yoki bo'lmasa o'qimaganlar bo'ladi. Shunaqalarning bittasi Dima Qayum ham. Meni kechirsin u, Dima Qayum yaxshi odam, u yaxshi nima. Lekin kimdir raskrutka qilyapti, kimdir to'syapti, gap shu yerda. Olimlar fikrini to'syapti bu yerda. Oddiy hech kimga qaratilmagan fikrini mana o'qib ko'ringlar nima degan o'sha qashoqlar va qullikka mahkum etilgan xalqlar deb boshlangan o'qilar. Bironta davlatning nomi yozilmagan, bironta odamning nomi yozilmagan qaraylar. Shular ular uchun qo'rqinchli, chunki xalqning ko'zini ochib qo'yish kerak emas. Tushunarlimi? Rahmat hammalaringga. YouTube'ga ham qo'yib boraman, ko'rib boringlar.